Assalomu alaykum, Allohimga omonatlarim. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Mana keyingi zakazlarni jo'natyapman va tez ko'rsatib o'tay, nima jo'natayotganim. Mana bunaqa svejitsiyalar jo'natyapman. Sizlarda bulardan hammasidan to'rttadan oluvdim. Va buni ham olib qo'yay. Mana bu shu tarangi tualetga keyin kir taxlanadigan joyiga qo'yib qo'ygan edim. Juda ham zo'r ketib tarqatadi o'zidan. Ifor, ya'ni zo'r ifor keladi. Mana buni ochasizlar, qo'yib qo'yasizlar. Mana bu ikkalasini ham bolalarning xonasiga qo'yib qo'yaman, xullas. Nutrijinani, питательный крема, namlantiruvchi krema, bundan tashqari buni qo'lga suradigan krema bor. Hozir ayniqsa masalan chaqadigan sovuqlarda juda ham yaxshi qo'lni namlantirib, yorilib ketmasligiga yordam beradi. Bundan tashqari bu nutrijinani mana bitta yana kremlari bor. Mana bu kremlari va akne gorillaga qarshi krema mana bu yog'siz krem, mana bu oyoqqa krem, mana bunisi nabor ushtali. Bu ham o'sha akne va gorillaga qarshi nabor. Mana bunisi oyoq kremi, pomadalar, Teodermin kremlari, 50 plus krem. Bu ham namlantiruvchi gel krem. Mana bu baliq yog'i va multivitamin aralashmasi. İkita idişte balık yoga D3, B12, B5, B3 S vitaminleri, A vitaminleri var. İkalasını hem bolla geçirseyle boladı. Portakal, yani apelsin aromatli. İçeriş 10 son nabor hullas. Bolla ge oyandım. Koşumça omokçiyim, kupkup omokçiyim ozu. Bitti gene koptu. Koşumça bitti gene yani. Ve toşken gece unutmama onar sıladır füzdan. Şeydana. Surmalari qora rangi ko'pchilik so'ragan va anchadan beri kutayotgan rangiga keldi. Biaksin shampunlari soch to'kilishiga qarshi kuchli shampun, hizli etkili, ya'ni tez ta'sir qiladigan. Mana bu bitta женский, bitta мужской qilib ko'rsatdik. Bu rozinsi bitta klientim aslida o'zlariga so'rovdilar va o'shanda как раз men tvyordiy dezodorant ishlatardim, o'sha qolmagan edi Toshkentdan kelgan paytlarim. Bu aslida rolikli, bilasizlar, shariqovi. Men yaxshi ko'rmasdim shunaqa sharikli dezodorantlarni, lekin buni o'sha paytda qo'limda bo'lganiga shart olib ishlatardim. Yoqdi, qanaqadir pudraga o'xshagan anaqasi bor, hidi bor, juda ham priyatni i terasondan keyin juda ham menga yoqqan birinchi rolikli dezodorant bo'ldi, dilfuzda bo'ladi bu ham. Men bir dog' chiqaradiganlar qizlar, har xil kleylar, qattiq kraskalar, keyin ruchka, qalam, flomasterlarni dog'ini chiqaradi, sokli napitkalarni dog'ini chiqaradi, ichimliklar har xil ichimliklarni dog'ini chiqaradi. Bular ekstreni ta'sir qiladigan ekspress dog' chiqaruvchilar. Men bilaydi shtoyva degan xurmo sirkasi, asal sirkasi, mikser, bundan ikkitagina hozir buni ham topish qiyin bo'lib qoldi. Va undan tashqari men bu spreydan jo'natyapman. Bu sprey nima sprey? Men esmanroq sochi uzun bo'lganiga shu kichkinaligidan beri mana shunaqa spreydan ishlatamiz va shunga o'xshash spreylardan ishlatamiz. Oson tarash soch spreyi deb yozilgan. Bu spreyni quruq sochga ham, ho'l sochga ham birga ishlataverasizlar, birdaniga. Ya'ni sochi ho'l bo'lsa ham, quruq bo'lsa ham ishlataverasizlar. Masalan, ertalab turdinglar soch chigal va tez tarash kerak. Tarabuguncha asablar ketadi. Asablar ketmasligi uchun sprey sepamiz va asablarni asraymiz. Men именно shuning uchun olganman buni va necha yildan beri ishlatamiz esmanro sochida. Zo'r narsa. O'zingizni asabingizni asraylar va qizingizni ham sochlarini oritmaylar. Xullas, bundan bo'ladi dilfuzda. Endi mana hidlardan qaraylik. Mana o'zimga ham zalga qo'yib qo'ydim. Amber hidi, mana men bundan qo'yib qo'ydim, rosa приятный hidli bu ham. Tayoqchalar mana bu yonida bo'ladi. Mana bunisi Sweet Paris hidli. Mana bunisi Amber hidli. Mana bu mangoli, shakarli mango hidi, juda ham приятный hidi bor ekan, shu ham rosa yoqdi. Uyim hamma yoq hid bo'lib ketdi. Mana bunisi Bahorat festivali deb yozilgan. Mana bunisi Mimoza chichagi deb yozilgan. Hammasini hidi bir-biridan zo'r, hammasi yoqdi menga. Xohlaganingizdan dilfuzdan tanlab olishingiz mumkin. Mana bunisi xona spreyi bu ham. Bu sprey shaklida. Hidishini. Chakra jo'natardim, bilasizlar, chakrani ancha narx qimmat bo'lib ketganiga shunga yaqin narsa jo'natdim dedim. Так. Mana shunaqa sprey jo'natyapman. Xolasizlar, mashinalarga ham olib sepsangiz bo'ladi buni. Korobkalarni taxlab bo'lguncha, to'g'riroq bu yoqqa yoyguncha qo'lim korobkani anaqasi bo'pti. Ha, shunaqa gaplar.
Hammasi aytganimda Dilfuzda bo'ladi. Telegramda Vnalichev Tashkentchi degan gruppamiz bor. Vnalichev Tashkentchi deb qidirasizlar yoki Turuzbek Shop qo'shib yozilar. Turuzbek Shop deb qidirasizlar Telegramda chiqadi va o'sha yerda Dilfuzga murojaat qo'yasizlar administratorga. Hamma narsa Vnalichev Tashkentning ichida dostavka 25 minggacha viloyatlarga esa pochtadan jo'natib beradi Dilfuz. Bemalol murojaat qo'yasizlar. 50 plus kremlarimizni kunli gel kremli kechqurun zo'r ta'sir qiladigan hajinga qarshi kremli. Xullas, shunaqa narsa, shunaqa gaplar o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yaxshilikni ko'rishinglar Allohga omonat bo'linglar.